Men yeni keldim. Salam do'stlar, yaxshimi? Men Almira. Absinarli holatda bu vlogimni bishida balamning qo'lini sinib ketgan voqealigidan boshlamoqchi bo'lib turibdiman. Balamning qo'li sinib ketish sababidan shu shiktal so'ngakni joyiga akilish uchun sim qo'yitayli, kichik operatsiyani qilitayli deb plan jiddiy turda shu Uyg'ur tibobat doktorxonasiga yotqizib operatsiya qilgan bo'lib qolgan. Shuning bilan 3 kun bu balam bilan bu doktorxonada yetibdiman. Albatta bu atalmishida kichik operatsiya bo'lgan bilan, lekin baliga nisbatan bizdek ota-ona bo'g'ichiga nisbatan ilib etganda bu kichik operatsiyami bek cho'ng bilinib ketdi ekan. Albatta bolamiz juda kichikdi. Endi 6 yoshga kirib bunday bir operatsiyalarga tushib, operatsiyani dadin tatib, shunchalik bir jafo tatib oldi. Shuni ota-ona bo'g'ichi biz shuncha vala bolamizning qo'li sung'ini bilan deb o'tganimda yuragimiz sundi. Biroqlam ish qilib o'zimni bilmayman, balkim önümden anlayotgan bo'lishinglar mumkin. Dimim ichimga tushib ketdi, bir xil jimxo'rlik bisib oldi meni bolamning bu aptilariga qarab. Albatta bolamizni tug'ilgandan tortib, hozir qadar shuncha bola ko'zini ichiga qarab, avaylab cho'ng qildi ekanmiz, lekin bir kelishmaslik bolamizning beshiga qolganda ota-ona bo'g'ichilar o'zimizni bek ayblab ketirganmiz. Bundan keyin texnik sog'lom cho'ng bo'lishidan boshqa umidimiz yo'q albatta. Albatta doktorxonaga yotgan vaqtda yo'ldashimdan keyin shunchalik yaxshi og'aylar, Akbar doktor, boshqa doktorlarni shunda hissashligi bilan bolamning operatsiyasi bo'lsin, mayli oldi keyin ishlar bo'lsin, shunda yaxshi qilib berdi. Bularga rahmatimizni bildiramiz albatta. Doktorxonaga chiqqandan keyin nemish qilib beray bolam, sen bir arzung dinatsan, mamake o'maga xodo xochishida deydi. Vejinin bolam, keyni ampay nima desang bu sening diningni qilib berman deb lam doktorxonaga chiqib salom bizning oyno subixonsiga qilib jura bolam işte yedanas yeyma deydi. Nima bo'lsa qulamga chiqqan narsadan hammani aplam kelay, bolamni bir xush qilib qo'yay. 3 kun bekcha patatib oldi bo'lib operatsiyadan chiqqandan keyin mavzu yanmay turiblam uxlatmay ya so'yishmay ya tamoq yemaganki balla baqiyliklarga shu abdini ko'rib o'zim bek ichim ochiqib qolgan. Shuni bilan tez dillam moyani islam ko'rgan bo'lishinglar mumkin a baymama bilan mavu shimshimlar shunda da muxtab chiqiribdi. Shuni olib nadu desam shu Benjam Bingwanniki darvozasi kirmay turibdi o'ng tarafdagi bir do'konga butun mahsulotlarning bahosi yaxshi yerim boshqa yerlarga qaraganda az bo'lsa 5 mo'lchandan ya bir qo'ylardan jiq bo'lsa 4-5 qo'ylardan chu azon to'xtaydi ekan qaranglar. Voy bu ajib muvofiqgina deblam shuni bilan mishaklayli narsalarning turlari vaksijiqkan to'liqkan deb bu shayga kaplan balam yaxshi ko'radigan, o'zim yaxshi ko'radigan, yo'ldoshim yaxshi ko'radigan, biz bir oilik hammamiz yaxshi ko'radigan narsalarning hammasini tanlab toz optimal. Albatta bu mucha bir ilish jarayonida balkim nurg'un atalar deyishi mumkin. Bunga nima qilsangiz bolangizni yomon uyit qo'ysiz deb. Hech bo'lmaydi deb o'ylayman. Qanaqsiga desanglar bu yeydigan narsalarni ya bu olgan narsalarimizni hammasini bolalarimga yolg'izlik yegizmayman danglar. Albatta uyda hammamiz yeymiz. Do'st birodarlar mehmonlar kelib qolsa, bolalarni kelib qolsa, o'ylash yeydigan narsalar bir kunlik go'chi bo'lgan narsalar bo'lmagan keyin ana lekin eng muhimi bo'lsa bolamga bir xil ro'y jihatda xo'shalliklarni beray doktorxonadan chiqqandan keyin qo'lisini ya bir yerga olib o'ynat qilib bo'lmaydi ekan ya boshqa yerlarga qo'ymay ach qilib bo'lmaydi ekan yurgimiz suvlab ketgan keyin keyindil yurdi ekanmiz. Voy bolam diqqat qil, quloqni urma deb. Bolam ming diqqat qilsin, biz ming diqqat qilsakmi yo'ldan kechgan o'tganligi bundoq mingvatganlar bolamning quliga diqqat qilmagan keyin ba'zilarda so'qib qo'ygan, usib qo'ygan ahvollar bo'lgan. Voy unda ahvolda tas qoldi ko'zim chechib ketgili. Shuni qo'rqmay talog'i achib qilib bo'lmaganki bolaning qo'li saqay vog'ichalik. Uyda o'tirib ketib qolganki uyda bir xo'shallikni qilib beray unda bo'lsa bolamga deb shuni bilan ling shutsi qilib berdim-da. Albatta bu yerda undan boshqa necha kundan beri mush bolamniki qo'li sunib hozir qadar tatishkimizga shunchalik jihyali bo'lib ketgachga o'zimizga bir ya fangshi qilayli deb shu bu cho'shiq kirib mana qo'llamga chiqqanni bir apaqay vayjam shu jopata topgan pulimizni shu bolamizni xashlaymiz, uyimizni xashlaymiz deb topadi ekanmiz. Undan bo'lsa nemishqa cho'paylashib xashlamay turib olamiz. Bir xashlayli voyay qanchalik jon ketdi deb shuni bilan o'zim xo'sh qilib, o'zim tasalli berib ma ap ketib qolgan yerim shuni bilan lekin mushu cho'shida vaysi turlari jiqga ma siz ko'rgan, biz ko'rmagan mahsulotlarning hammasi bor ekan. Men qolsam bizning shimshimning oladi yo'llar bor ekan. Oldikdan bir qitim yeb shunda tit qolgan dedinglar shuni
Taza vaptı mən. Mənim dostlarım birisiga shimshim, birisiga beymamavlar. Shunda chiroyli turkib etib qo'ydim bularning chiroyini. Shuni olan mayaqdan, voy bak cho'nka ma cho'shisi ish qilib. Agarda sizlar muvaffaqroq, yaxshiroq olaman deb qolsanglar, men haqiqatan buldikajimi, men boshqalarning tavsiyasi bo'yicha kelgandim. Ya'niki adasam xiljix nas olsa haqiqatan 5 mo'chan, 1 qo'ychan ya 5 qo'y, 10 qo'y ko'zing ko'rinmagani bilan jiqroq olib qolgan vaqtda biroq necha yuz qo'y tijilib qoldi ekan. Bak muvaffaq degan keyin shu gapi esim kelib qoliblar, mushay udil kelib boqay deb kelsam Mişu ailede işletildiğin şunxo yumpingden tatıp unumay görüş yağı adamsız mişdelik sopullardan tatıp mene sabah gedanlar o yemek içmek o toşak kendi şunun mişeyle geldim boldu dep öyge apırıp balamını bir hoş kılıp iteyçü dep şunun mişeyle kep aldım mentıqı xiyalımda bir eşkimin koyluq bulap ketken ben çokum şikman etüz koyup ketdi bu nesler dep meyleği kılıqsızcık ele vağın boğan keyin şununla özanlarımı körünler mağun yolan başka yer 6 koydum ya 4 koy 9 moyken avu Suşanın bir patılık 4 koyduğum 2 koy 5 moyken. Demek aşında muvaffaqkanda bahası şununla mama baladı ekan dedim. Agar yaxshi ko'rsanglar shu Benjang Pingvaniki shu darvozadan kirmay turibdi o'ng tarafdagi abay bishira ko'rsatdim. Qo'sh palanpaydan chiqsanglar cho'ng cho'shi shujumu. Agarda shundaq nas keraklarni chiqaraq oldim. Men uyimga to'sh qisdim. Agarda unmay yurishlarni shuna azanga. Mishay kep o'zinglar avasanglar bo'ldi ekan. Men mu hamda boshqalarning tavsiyasi bo'yicha kelgan bo'lg'achqa sizlarga tavsiya qilib qo'yish majburiyatim bor deb o'yladim. 70 kilovatda emasmi? Yetlik tayyorliqlaringlarni qildiganga azaraq nas olay desanglar mishay kelinglar. Undan boshqa masalan men o'zimning yurtida nayasida mishtal bir duka assam bulamdi nima deb o'ylab qolganlar bo'lsanglar, o'zinglar aloqa qilasanglar tamamen bo'ladi. Unda bo'lsa, Tianzhen, Guangzhou, Zhuanfa, Shouchang hech qaysini qoldirmay qilib qo'yishinglar. Umid qilaman. Xayr xo'sh.